Yosh bolaga o'xshaysiz, haliyam oyoq kiyimingizni boylab yurmaysiz. Hattoki Eynshteyn ham oyoq kiyimini baylashni bilmagan. Ketdikmi, janob Eynshteyn? Xotiralar yuragimni kuydirmasin, xayollarim. Ishonamiz yoqimizga. E, qarindosh, bir minutga qarab. Siz chiqib turavering, hozir boraman. Ana yangi qiz yigit yo'qmikan? Hamma qiziqyapti. So'rachi, man bilan gaplashmasmikan? Bilmasam, hozir to'xta, so'rab kelaman. Manimcha, menga qaramasa ham kerak. Suyunchisiga shokolad olib bersang, zo'r yangiligim bor. Qo'yli hisob beraman, aytchimi, qizdirmang. Yigiti yo'q ekan. U ham seni yaxshi ko'radi shekilli, nomeringni berib qo'ydim. Hali o'zi qiladi. Sen go'zallar go'zalisan, man uchun bitta go'zalsan. Kim Mo'mintoy? Nima xizmat? Ana yangi kelgan Madinaxonni yaxshi ko'rib qolgandim, shunga sovchi jo'natmoqchi edim. Bir dangasa bo'lsa, kuni bo'yi o'ynaydi, tagidan ketmaydi. Qo'lidan telefon tushmaydi uni. Oilasi ham o'zimiznikiga sal mos bo'lganligi uchun sovchi jo'natay degandimda. Rahmat, xo'jayin. E, keldingizmi? Birinchi uchrashuvda ham shunaqa kuttirasizmi? Chiroyli qizlar doim kuttiradi. Xo'p, siz nimaga kuttirdingiz? E, boring, e, hazilingiz qursin. Yuring, undan ko'ra aylanamiz. Qalbimda gullar ochila boshlar, quvonchim ko'kka sochila boshlar, chunki sen borsan mening. Bugungi kun uchun sizga katta rahmat. E, yosh bolaga o'xshab oyoq kiyimingizni bog'lamaganingizni qarang. Qaramay turing, hozir boylab qo'yaman. Mayli, kim nima desa ham, man fikrimdan qaytmayman. Chaqirtirganmidingiz, xo'jayin? Nima bo'ldi? Hokim chaqirdi deb turading. Ko'rishgandim, o'qishingiz uchun sharoit qilib beramiz degandilar. Shunga ertaganlikka sizdan javob so'ramoqchi edim. Javob kerak bo'lsa, nima ham derdim? Borib ishlaringni bitirib kelaver. Avval kuni seni Mo'minjon so'ragan edi. Iye, nimaga mani so'raydilar? Tinchlikmi? Seni yaxshi ko'rib qolibdi. Seni yomonlab. Nimaga mani yomonlaysiz? San bir chiroyli qiz bo'lsang, uni bunaqa yurishiga ishonmagin. Protezini ham o'zim olib berganman. 5 yildan keyin kelajagi bormi, yo'qmi, Xudo biladi. To'g'ri. Qara, Abduqodir ham gelik olyapti. Ha, aka, 20 yoshida, молодец, omma. Молодец, omma. Qara, qara, kelyapti. Hozir uzr so'rataman. Muncha kech kelyapsan. Kecha o'zingizdan ruxsat so'radim-ku. Bor, bo'lmasa ishlamay, o'sha o'qishingda o'qiyver. Xo'p, xo'jayin, siz nima siz shu? Voy nonko'r. Biroz uzr so'rasa, qaytarib ishga olardim-ku. E, bormisan? Nimaga yo'qsan? Nimaga o'zgarib olding sen? Hech qanaqa o'zgarganim yo'q. O'ylab qarasam, mani 800 ming oyligingiz bilan boqolmas ekansiz. Uni ustiga bir umr o'smaydigan oyog'ingizga qarab, ertakka ishonib yashamoqchi emasman. Menga esa yaxshi-yaxshi joylardan sovchilar kelyapti. Mani tushungandirsiz. E, xo'jayin, sen uyga borib, boshliq chiqib qoldilar. Ado bo'ldi bu sevgi, fido bo'ldi bu sevgi, maylida chiqsa tengi, ketaversin.